ayni vaqtda koronavirus mamlakatimiz tibbiy tizimi uchun jiddiy sinov hammamiz ko'rdik albatta boshimizga bunday sinovlar tibbiyot sohasini bironta odamni yoki mutaxassisni boshiga tushmagan mana shunday sinov lekin haqiqatda jiddiy sinov ham ulkan tajriba maktabi bo'lmoqda mana hammalaring ko'ryapsizlar birinchi kundan o'zimiz o'zimizni anglab har bir shifokorlarimiz bilan har bir hududda tarmoqda viloyatlarda rayonlarda albatta eslaringda bor birinchi uch oyda bizda bironta masala bo'lmagan edi buni butun xalqimizga murojaat qilib aytmoqchiman bironta bor yo'g'i dunyoda bo'lmagan raqamedi o'n to'rtta o'lim bo'ldi uch oyni ichida zararlanish ham juda qattiq tartib metin intizom bilan qilganimizda natijalarni o'zlaring ko'rdilar lekin bitta narsani butun elimizga mana xalqimizga ochiq yuz bilan murojaat qilib adolatli haqiqatni aytmoqchiman albatta qilgan ko'p ko'p o'z paytida bo'lgan xatolarimiz mana shu buyuk millatimizni vakillari chet davlatlarda ishlab yurganliklari va ular albatta mana shu pandemiyaga uchrab sarson sargardon bo'lmasligi uchun biz hamma sharoitlarni yumshatganimizda butun imkoniyatlarimizni bag'ishlab ularni qaytarishga harakat qildik albatta buni tagida ham mana shunday hammamiz ilohiy bir haqiqatni bilishimiz kerak ular ham o'zbekiston fuqarolari bizni jigarlarimiz ularni ham farzandi bor ota onasi bor o'zini kechirasiz mahallasi bor ana shularga intilib ularni olib kelishga hamma sharoit yaratganimiz natijasida albatta ax ah, ir ikkinchi marta pandemiyani mana shu yumshatganimizda kasallanish soni ham o'limlar soni ham hammamiz guvoh bo'ldik ko'payib boshladi bu bolaga qarshi kurashish bo'yicha so'nggi olti oy davomida misli ko'rinmagan ishlarni amalga oshirdik jumladan ko'plab yangi yangi shifoxonalar va karantin zonalarini ishga tushirildik yangi yangi shifoxonalar yangi yangi uskunalar o'zlaring xabarlaring bo'ldi nechi mingta tez tibbiy yordam mashinalari sotib oldik biz majbur bo'ldik nimaga desangiz tibbiyotimiz ham tibbiyot xodimlarimiz ham tizimimiz ham bunga tayyor emas edi desak bu ham haqiqat mana shu xalqimizga murojaat qilib aytmoqchiman man bu gaplarni birinchi marta aytganim yo'q yana bir marta alohida qaytarmoqchiman hech kim hech qachon unutmasligi kerak hech qachon qanchalik qiyin bo'lmasin qancha mablag' va imkoniyatlar talab etilmasin o'zbekistonning bironta fuqarosi o'z holiga tashlab qo'yilmaydi